Karlani yerga o'tsak. Davay o'tiraylik. Do'stlar, xayrli kun. Biz de bugun qayda keldik deb o'ylaysizlar? Biz bugun avulga keldik. Biz sizlarga hozir avulning vibe-ini ko'rsatamiz. Qiziq bo'lsa, ari qarab biz bilan birga bo'lingizlar. Do'stlar, buna butulkalarning nesini turgan bilasizlarmi? Ularga ana o'sha yerdagi uyda turadigan apa bola qo'yib, biz dachaga keldik-ku. So'l yerdagi apa nalarga sut, ayron qo'yib satadi, ana bozorga aparib satadi. So'l, hozir endi boshqa jog'ini ko'ramiz. Ketdik. Buyoqda buzovlar ko'p. Ketdik, birga ko'raylikchi kirib. Ana qara. Shub jevatir. Kelago. Qara go'shti. Arasida kichkintoy suykumdilar de bor ekan. Ma'ga naqal. Men uyga aparayin desam, men domda turam. Ma'ga ruxsat etmaydi uydagilar. Ruxsatnomam men. Hozir kirsak ursama bizga. Bilmayman. Kirib ko'ramizmi? Yo'qdi qo'y. Mizi bor. Men qo'rqam. Mizi bor, biroq kichkina mizi bor. Do'stlar, tushinglar shu. Men birga. Men kirmayman. Men qo'rqam, men kirmayman. Kirmaysinba? Men qarab turam. Qo'y. Qaranglar do'stlar. Men yoqda. Bular mendan qo'rqyapti, mendan qo'rqyapti. Buna yerga tushib tastagan qo'y. Qo'yib bir ağır çekmeyin, türedirşi. Siz bir mami yüzü var olardı. Niye de böyle işte var. Mama korkam. Nasıl qiziq bo'lsin. Do'stlar. Biron oy bu mana shiyatr qo'y. Qo'rqinishdi. Hozir biron ishlab sizlarga ko'rsatayotgan bo'lam. Istab bitib shipalab, mana kichkina biron ishlab olish. Ishtayim. Qo'ybay. Qarangizlar. Do'stlar, men aytdim-ku patirman deb. Do'stlar. Baqaydir. Nomag'an ishlab qo'yadir. Do'stlar. Jur, ne yoqda bir sıyır kelib turgan Ol ana buzovlarning mamasi, onu birinchi sovib olib kerak. Davaychi. Men qo'rqmayman ya. Dev sıyır ekan. Mamalari keldi. Qo'ynay birinchi ishi, ana sherni shovmay yotganda birinchi o'ni boshini baylab olib kerak. Do'stlar, men qo'raning ishine kirdim. So'l ko'rib жатырмын. Sherlarga tamoq berib kelib, kazjalik jaq ko'ring. Voy, bismillah, mana qatundagi. Voy, men voy qallam voy. Men tushunba? Ya sherlarga jin bering deb o'tirdim qo'y. Zatlar solib o'tirman, hozir jin beramiz. O meni qo'rqitib jiberdi. Bu Karla, bu tamoq bering deb o'tir sherga. Miko'sha qayda o'zi? Miko'sha qaqda jursiz? Nakunay Karla, men ana süt savan jatırım son şelek izledim qo'y. Tapdim qo'y. Jin berikda, so'shin ana sherga shovvalay kiysiz, baklashga barini to'kib tutamiz qo'y ketdik. Jindir. Sher, biz seni hozir savamiz. Sen tinchtir, jaraymi? Birinchi tamog'ingni jeb ol, sherim men. Sen Miko'sha qo'rqashini oldim ya. Men shova berayim ya. Sherim tamog'ingni jeb qo'y. Akel qo'ying. Jin berib atgan кезде kechda sovvalaydi-da uni ya. Ya. Qo'rqib turman. Men de qo'rqib qo'yaman. Do'stlar, nangaranglar men süt bo'ldi men yoqda. Nangaranglar. Endi kasta ko'p sov kerak ekan. Kichkinta jindirga ko'rsatib atgan qo'y. İşte ya nangaranglar. Qo'ynay Miko'sha. Ne oldu? Shavdiq, ne qildik? Endi shamol o'ynaydi-da. Ana yoqda qiziq tashib. Давай. Ketdik. Ня. Bu yoqda ne bor? Bu yoqda ko'p bor, ko'p. Vau. Do'stlar, biz endi ana sherlarning, jana ko'p sherni ko'rdinglar qo'y, so'larning shobine keldik. O'sha shobda ular qistay jeb, to'yib, jatat, so'zim bizga ko'p sut beradi. Qo'sham qo'yamiz. Ey,
анау жылайды ғой. Мен Никоша, сені құлап мені құлайба үстіңе құлайын. Жоқ, Жаныңа құлайын, құламам, езесің. Шөпте рахат екен ғой. Осы шөпті жей ма? Я, сиырлар жейді. Аспанға қарап, жұлдызды санап деп жатайық та шөпті көріп. Иә, күшті болып тұр, иә, погодада. Ой, демалып қалды, шаршап едік, я. Достар, алынан қалаңдар, мен не таптым? Бұл алма, қып-қызыл алма қара. Біреуін жек көрдім, дәмді. Қайда өсетін көргілерің келе ма? Иә, қайда Карла қайда? Сүйірді реттеп жатыр ма? Карла жүр, мына жақта алма бар екен. Бау-бақшаға барамыз, жүріңдер. Достар, қалаңдар. Не деген көп алмалар. Бәрін жейміз, ура! Карла, берке. Дәмді екен. Қара қып-қызыл алма тәтті. Дәмді. Ой, үлкендер отыра тұрамыз, демаламыз. Иә, мына жыл, мына ауыл ұнап жатыр ма, достар? Күшті екен, маған да ұнады. Бүгін түнде мына тапчанға жатамыз, иә? Осы жерде. Иә. Ауыл менен қала, көше менен дала. Іздедім мен сені ғана. Бәрібір мен күштілік айтам. Иә. Бәрін сен күшті айта бер. Онда мен үйге қайтып кетем онда. Ешек, мен сендердің аямайым қашастарың жылам. Мә сендерге, мә. Пакю ал. Достар, ауыл деген күшті екен ғой, я? Тапшанда, рахаттанып жатырмыз, я? Иә. Достар, егер сендерге бүгінгі біздің ауылдық вайбымыз қызық болса, лайк басып тіркеліп кетіңдер. Келесіде біздің қай жерге барып видео түсіргенімді қалайсыңдар, комментарийға жазыңдар. Біз сендерді күтеміз.